Assalomu alaykum, hurmatli guruhimiz a'zolari. Ukrainadan zakaz bilan kelgan Karpat Lendl, ya'ni ukrainalik mashhur seleksioner ayol kishi, tanisangizlar kerak. Lendl degan seleksioner bor Ukrainada. Mana buni ismi Karpat, nomi Karpat, ya'ni 20-raqamli. Oyoqlari sarg'imtirroq, o'zi qop-qora jussasi. Endi videoda aniq qoraroq ko'rinyaptimi, yo'qmi, bilmadim. Mana yaqinroqdan video qilamiz. 20-raqamli Karpat Lendl. O'sha ukrainalik mashhur seleksioner Lendl. Ya'ni opamizni seleksiya jarayonida erishgan natijalari o'ta yuqori darajada ko'rsatilgan Ukrainada ham. 2021-yildan beri qo'lga kirita olmayotgandik buni, ma'lum bir sabablarga ko'ra mana 25-yilda Ulug'bek aka olib kelib berdilar. Rahmat Ulug'bek akaga. Mana Karpat Lendl. Juda ham xursandman, chunki ancha yillar mobaynida armon bo'lib kelayotgandi bu material. Mana bu yilgi yangiliklar mana shulardan iborat. 3 ta eng yaxshi materiallarni olib kelganmiz. Xudoga shukr qilaman. Ancha yillardan beri olib kelish muammo bo'layotgandi. Mana Karpat Lendlni ham olib kelishga muvaffaqiyat bo'ldik. Ahli gruppa, salomat bo'lasizlar, sog'lik, salomatlik hammalaringizga.